بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما أبرئ نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي، إن ربي غفور رحيم. وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي، فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين. صدق الله العظيم. الله سبحانه وتعالى نين توفيق بلن من يوسف عليه السلام نين قصلره بارس ده صحبت لشيت كندك. أول جي صحبت مزدا يوسف عليه السلام نين زندان حياتلره. زندان ده جي اوكشدن صادر بوجن إخلاص إحسان يخشى عملر سبب لي أدملر نين أوزاد كمراجعتلره. و u kishiga nisbatan yaxshiliklarni Alloh subhanahu va taolo har yerda har joyda hozir qilib kelganliklarini gaplashgan edik. Inshaalloh bugun o'sha Yusuf alayhissalomning zindondan chiqishlik arafalarida bo'layotgan hodisadan qissani davomini davom ettiramiz. Yusuf alayhissalom tush ta'biri zindondagi ikkita shaxsning tushidan keyin podshohning tush ko'rganligi va u tushning ta'birida yaxshi isobatni topganlari va Alloh subhanahu va taolo Yusuf alayhissalomga ato qilgan tush ta'birlari to'g'risidagi mo'jizalari sharofati bilan podshoh Yusuf alayhissalomni bir 20 yillik atrofidagi zindon hayotidan chiqarishlikni istagan paytida Yusuf alayhissalom mabalu niswatullati qatta'na aydiyahunna diye shahardagi qo'lini kesib olgan ayollar fitnasi to'g'risida gap ochib, bularni ishi nima bo'ldi? Hozir tashqariga chiqadigan bo'lsam, ular menga ochiq-oydin tuhmat qilgan edi. Bu tuhmatni masalasi qanday bo'ldi deb o'sha masala bo'yicha o'zlarini oqlaganlaridan keyin hodisaga kelgan edik. Qissadan hikmatlarni ham o'rganib chiqqan edik. Inson tuhmatga uchrasa, odamlar unga u qilmagan ishlarni o'zlaridan o'zlari to'qib tuhmat qiladigan bo'lsalar, ha tuhmatchi tuhmatchi ekanda deb ketib urish ham to'g'ri ishlardan emasligini ko'ramiz. Albatta, tuhmat qilingan odamni haqqi bo'ladi bu tuhmatni isbotini, dalilini so'rashlikka. Insonlar tuhmat qilib, tuhmatlariga isbot keltira olmaganlaridan keyin endi sharmandalik qilib tuhmat qilingan shaxsga qasam ichishlikni talab qilishliklari ham hayotda tajribalarda ko'rilgan. Shuning uchun ham shariat yoki musulmon qonunchiligida insonlarni qilmagan ishlari bilan tuhmat qilishlik og'ir gunohlardan, gunohi kabiralardan ekanligi. Hatto bu tuhmat uchun dalil keltira olmasa, unga jazo qo'llanishligi va jazoning ortidan tuhmatchini obro'sini tushirib qo'yishlik lozim ekanligi, uning guvohligi musulmonlar ishlarida umuman o'tmaydigan shaxsga aylantirib qo'yishlik jarayonlari mana shu tuhmat qiluvchilarning tilini kesishlikka, ya'ni to'xtatishlikka, ularning ovozini o'chirishlikka xizmat qiladi. Bo'lmasa tuhmatchilar tiqilib yotibdi hayotda. O'zlarini omadsiz hayotlaridan boshqalarni aybdor deb biladigan tuhmatchilar xohlagan tuhmatini qiladi. Yusuf alayhissalom o'zlarini oqlashliklarini talab qildilar. O'zlarini oqlaganlaridan keyin xotinlar bo'yniga olib, to'g'ri biz tuhmat qilgan edik Yusufga. Yusuf oppoq zot, u hech qanaqangi gunohga moyil bo'lgani yo'q. Biz uni zinoga chorlagandik deganlaridan keyin u zot tashqariga chiqish arafalarida aytyaptilarki, "Vama ubarriu nafsi." Men aslida nafsimni oqlamayman. "Innan nafsa la'ammaratun bisu." Albatta nafs agar Robbim rahim qilmasa, yomonlikka undaydi. "La'ammaratun bisu."
yomonlikka amr qilib turadigan narsa. Albatta Robbim mag'firatli va bilguvchi zotdir dedilar. Yusuf alayhissalom har qanday vaziyatda mening shahanimga bo'lgan tuhmatlarni oqlashlik uchun bir gapni gapiradigan bo'lsam, men oppoqman degan gapni aytmoqchi emasman. Nafsimni oqlamoqchi emasman, lekin tuhmat kelajakda yomon natija berishligini bilganliklari uchun bu tuhmatni oldini kesishlik uchun o'zlarini oldinga oqlashlikka harakat qilganliklarini aytibdilar. Nafs o'zi uch xil nafs bor. Insondagi nafs uch xil maqomga ega bo'ladi. Asl mutlaq nafsning ishi insonda nafs deb insonni ichidan vasvas qilib turadigan maxfiy shahvat bilan uni o'z istaklariga moyil qilishlik uchun turtki berib, undab turib vasvas qilib turadigan nafsning otini ammora deyiladi. Nafsi ammora yomonlikka buyurib turadi. Nafsi ammora misol uchun deylik, har qanday vaziyatda sizni ichingizdan oq qilib ko'rsatishlikka urinib, o'zining istaklariga tortkisi keladi. Bunga juda ko'p misollar bor. Misol uchun deylik, ba'zi odamlar hammamizda bor. Hayotingizda bir ish sababidan muvaffaqiyatga erishmasangiz, o'sha muvaffaqiyatga erishmaganligingiz uchun o'zingizni ayblamasdan boshqalarni ayblashga o'tib ketishligingiz, asli o'zingizni noshudligingiz, o'zingizni qo'lingizdan kelmagan ishga boshingizni suqib, muammoga kirganligingizni berkitib, sen yaxshi odamsan, sen qobiliyatli odam eding, lekin bu muammoga uchrashinga falonchilar aybdor deb vasvas qilishligi ammaratun bisuv, yomonlikka buyuradigan nafsni ishi. Nafsni ikkinchi bir maqomi bor, buni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda maqtagan. U qanday nafs desa, bu lavvama, nafsul lavvama. La uqsimu bi yawmil qiyama va la uqsimu bin nafsil lavvama. Alloh subhanahu va taolo bu nafs bilan qasam ichgan. Qiyomat kuni bilan, la uqsimu bi yawmil qiyama. Qiyomat kuni bilan qasam ichaman deydi Alloh taolo. Va la uqsimu bin nafsil lavvama. O'zini o'zi malomat qiladigan nafs bilan qasam ichaman deydi. Demak, o'zini o'zi malomat qilib turadigan nafs bu eng Alloh subhanahu va taoloning nazdida e'tibor jihatdan yuksak maqomdagi nafs hisoblanadi. Inson o'zini malomat qilib yashashlik oqibatidagina katta-katta maqomlarga erishadi. Inson o'zini o'zi malomat qilishlik mashg'ulotidan agar band bo'lmasa, u boshqa odamlarni malomat qilishlik kasalligi mubtalo bo'ladi. Hayotda buni har jabhasida ko'rishingiz mumkin. Birovlarni malomat qilayotgan, boshqalarni qilayotgan faoliyatlarini ichidan ayb qidirib yurgan, o'zi hech bitta narsa qo'lidan kelmaydigan odamlar boshqa insonlarning ayblari bilan mashg'ul bo'lishlik oqibatida dunyoda nafsi ammoraning vasvasasiga qul bo'lib o'tib ketishadi. Haqiqiy nafs o'zini malomat qiladi. Qanday bo'ladi? 5 vaqt namoz o'qiyapman, tahajjud o'qiy olmayapman men. Har doim tahoratda yura olmayapman. Dushanba, payshanba namoz roza tuta olmayapman deb o'zini tergaydi. Birovlarga yaxshilik qila olmayapman. Inson o'zini tergayman, o'zidan ayb qidiraman desa, yer yuzida boshqa odamlarga vaqt qolmaydi, boshqalarni taftish qilishga vaqt qolmaydi. Qo'ying u katta-katta imomlarni, ulamolarni, zotlarni gapirishlik u yoqda tursin. Qo'shnisini, akasini, ukasini gapira olmay qoladi. Inson o'zini agar taftish qilaman desa. Hasan Basri rahimahulloh aytganlarki, inson o'z aybi bilan mashg'ul bo'lganda boshqa odamlarning aybini ko'ra olmay qoladi deganlar. Inson boshqa odamlarning aybini titishi boshlagan paytida o'zini aybini ko'ra olmay qoladi deganlar. Bu demak, nafsul lavvoma o'zi bilan ovora bo'ladigan, o'zini yaxshiliklariga targ'ib qiladigan nafs, bu yaxshi nafs. Uchinchi nafs Alloh subhanahu va taoloning nazdida maqom topgan nafs. Uni nafsu mutmainnah deyiladi. Qur'oni Karimda Alloh taolo buni ham zikr qilgan. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila robbiki radiyatan mardiyah. Fadkhuli fi ibadi va dkhuli jannati. Ey xotirjam nafs. Ya'ni inson o'zini malomat qilib boravergandan keyin
o'sha malomat oqibatida o'zini maqomini, o'zining kamchiliklarini to'g'rilash maqomida u zokirga aylanadi. Allohni zikr qiladigan, Allohnigina eslaydigan, kamchilik xatolari uchun faqat Allohgagina hisobot berishga aylangan nafsga aylanadi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Qalblar faqat Allohni zikri bilangina xotirjam bo'ladi. Allohni zikr qilib, faqat Allohni eslab yurgan, Allohgagina ibodat qilib yurgan nafs xotirjam nafsga aylanadi va oqibatda xotirjam nafsni Alloh subhanahu va taolo udhuli ya'ni jannat ya ayyatuhan nafsul mutmainna ey xotirjam nafs irji'i ila robbiki robbinga qaytgin endi. Inson xotirjam nafsga aylanib robbisiga ibodatini, zikrini, virdini doim qilib yurgandan keyin vaqt kelgan paytida ey xotirjam nafs qayt endi robbinga deb uning jonini oladi. Irji'i ila robbiki radiyatan mardiya. Rozi holda, sandan ham Alloh taolo rozi holda qaytgin robbingning huzuriga. Fadkhuli fi ibadi fadkhuli va dkhuli jannati. Jannatimga va mangagina ibodat qiladigan bandalarim orasiga kirgin degan ma'noni oladi. Demak, Yusuf alayhissalom o'zlarining payg'ambar bo'la turib, nafsi ammoradan xoli emasliklarini e'lon qilib, men o'zimni o'zim oqlamayman. Nafs shunaqangi razil narsalarga buyuradi. Lekin tuhmat qiladiganlarning tuhmatiga barham berish kerak degan ma'noda, demak, aytibdilar. Podshoh Yusuf alayhissalomni chaqirtiribdi. Ya'ni u odamni zindonda yotgan Yusufni menga olib kelinglar. Uni o'zimga eng yaqin insonlardan qilib tayinlab qo'yaman. Deyaptida, keyin orqasidan falamma kallamahu keyin Yusuf bilan gaplashib ko'rdi. Zindondan chiqqan Yusuf alayhissalom bilan yuzma-yuz gaplashib ko'rdi. Nima bo'ldi? Qola innakal yawma ladayna makinun amin. Sen mening huzurimda eng ishonchlik martabali inson bo'lding, bo'ldi dedi. Shu joyda ham ajoyib bir hikmat bor. Odamlar to'g'risidagi baholarni o'rtadagi 89-chi odamdan eshitib turib keyin aytishadi. Orada 88 ta 89 ta odamning gapiga qo'shilib ayrilib kelgan gaplardan xulosa qilib, falonchi yomon ekan, pistonchi undoq ekan, manundoq ekan deydi. Bu o'sha insonning ichidagi o'zining nafsiga bo'lgan qulligining oqibatida kelib chiqqan xulosa. Asli bir insonga baho beradigan inson, asli bir insonni kim ekanligiga xulosa yasash uchun o'sha inson bilan yuzma-yuz borib gaplashish kerak. Falamma kallamahu qachonki Yusuf bilan gaplashib ko'rgandan keyin qola innaka ladaynal yawma makinun amin. Innakal yawma ladayna makinun amin. Sen bugungi kunda mening huzurimda eng makonatlik, ishonchlik maqomdasan dedi. Gaplashib ko'rgandan keyin haqiqiy maqomini bildi Yusuf alayhissalom. O'rtada gaplashib yuradigan odamlarni gapi bilan xulosa qilmadi. Mana shu joydan ham shu narsalar bizga manfaat sifatida olinishi kerak. Endi Yusuf alayhissalomga katta maqom tegdi. Yusuf alayhissalomga Alloh subhanahu va taolo o'ta imkoniyatlarning eshigini ochib yubordi. Va podshoh o'zi, Misrning podshohi o'zi Yusuf alayhissalomga nima xohlasang senga makonat beraman deb turibdi. Desa Yusuf alayhissalom nima dedilar? Xo'p bo'ladi podshohim deb ikki bukilib podshohga rahmat aytmadilar. Yoki unga maqtov gaplarini gapirmadilar. Yoki har xil boshqa narsalarni, o'zlarini rohatlarini o'ylamadilar. Balki qola ij'alni ala khazainil ard inni hafizun alim dedilar. Meni xazinabon qilgin, ya'ni yer xazinalariga mutasaddiq qilgin. Yer xazinalarini men tasarruf qilay. Inni hafizun alim, men o'ta muhofazakor va olim zotman. Shu sohani biladigan zotman deyaptilar. Ya'ni avval ko'rganimiz o'rganib chiqqanimizda ko'rilgan tush podshohning tushidan kelajakda xalq uchun o'ta bir xatarlik, nozik vaziyatlar yuzaga kelayotganligini bilganlari uchun bu nozik vaziyatda xazinani omonatdor odam tasarruf qilmasa, pul masalalari,
Ozuq-ovqat masalalarida ishonchli odam mutasaddi bo'lmasa, xalqni juda katta tashvishli yillar kutayotgan edi. Shu oyati karimada ham bizga yana olinadigan manfaatlardan biri shuki, bir inson bir mavzuda xalq uchun manfaatli ilmga ega bo'ladigan bo'lsa, o'sha ilmni men bilaman deyishligi maqtanchoqlikka kirmaydi. Chunki Yusuf alayhissalom vaziyatni qarab turibdilar, xohlagan maqomni so'rasalar beradi. Podshoh Yusufga, sen bugungi kunda mening huzurimda o'ta ishonchli odamsan, xohlagan narsangni berishga tayyorman deb turganida, Yusuf alayhissalom darrov aytibdilarki, menga xazinani ber. Xazinani men tasarruf qilayim. Chunki deyaptilar, inni hafizun alim. Chunki men xazina borasida o'ta muhofazakor, o'ta olim zotman deyaptilar. Yusuf alayhissalom maqtanchoqlik qilyaptilarmi? Yo'q. Olim odam olimligini ayta olishligi kerak va olim odamga olim ekanligini bilganingizdan keyin ergashishingiz kerak. Bu hamma holatlarda musulmon insonni saviyasini oshirishga xizmat qiladi. Olim inson olim ekanligini aytishligi bu ayb hisoblanmaydi. Hamma sohada. Misol uchun imomlikka o'taman. Jamoat bo'lib turibdi, odamlar bir-biriga qarab turibdi. Men olim kishiman, tajvidim yaxshi, men imomlikka o'taman deyishlik shu sohani bilgan odamga vojib bo'ladi. Chunki u o'tmasa, tajvidni bilmagan odam imomlikka o'tib, orqadagi jamoatning namozini buzadi. Shuning uchun imkoniyat tug'ilgan paytda men bu sohani bilaman deyishlik maqtanchoqlikka kirmaydi. Balki mas'uliyatga kiradi. Uni siz bilaman demasangiz, boshqa odam, o'sha sohani bilmaydigan odamlar u sohani olib ketadi. Bu hamma sohalarda, hamma ilmiy sohalarda bo'lsin, mutaxassislik sohalarida bo'lsin, sohaning egalari o'z sohalarini olishlikka haris bo'lishlari kerak. Agar soha egalaridan o'z sohalariga ish berilmasa, hayot fasodga aylanadi. Ilm sohasida mana O'zbekistonda ahli ilmlarga o'z ishlarini, o'z sohalarini berilgani uchun bu millat, o'zbek xalqi, o'zbek millati imkon qadar sabr bilan, salvon bilan, bardosh bilan, ilmga intilish bilan ancha saviyasini oshirdi. Ilm deganda faqat ikkita kasetani eshitib olib, shuni orqasidan butun hayotiga dinni qurib olgan quruq soxtakorlar agar din sohasidagi ilm berilganda edi, allaqachon ular O'zbekistonni Suriyaga aylantirishlari mumkin edi. Yo'q deb ko'ringchi. Suriya misol, Liviya misol, Yaman misol, Afg'oniston misol. O'sha ahli ilmlarga, asl ilmning egalariga ish topshirilmagandan keyin qo'liga qurol olgan 5-6 ta soxtakorlar G'arbga sotilib, Amerikaga sotilib, Yevropani qaysir mamlakatlaridagi shu bizning yurtlarga ko'zini olaytirib turgan dushmanlarga sotilib, bu millatni sotib olishlari mumkin. Chunki ularga qizig'i yo'q. Ular ilmning egasi emaslar, sohaning egasi emaslar. Ularning sohasi fitna. Suvni loyqalatib ko'proq baliq tutgisi keladigan odamlar ular. Shuning uchun mana Yusuf alayhissalomning inni hafizun alim degan gaplaridan shuni bilishimiz kerakki, sohaning egalari bu sohaning olimi men deyishlikdan chekinmaslari kerak. Sohaning olimi men bu sohaning olimi men deyishligi maqtanishga kirmaydi. Balki boshqa odamlar u olimga ergashishlikning zaruratiga kiradi. وكذلك مكننا ليوسف في الارض يتبوأ منها حيث يشاء نصيب برحمتنا من نشاء ولا نضيع اجر المحسنين الله تعالى endi Yusuf alayhissalomga bergan ne'matini eslatib mana shundoq Yusufga yer yuzida makonat berdik, maqom berdik. Uni o'zi xohlagan joyga yerlasha oladigan, joylasha oladigan qilib qo'ydik. O'z rahmatimizni kimni xohlasak o'shanga muyassar etamiz va go'zal amal qiluvchilarning ajrini zoyi qilmaymiz deydi Alloh taolo. Yusuf alayhissalom cho'l hayotida, Yaqub alayhissalomning qo'llarida hasad orqali o'sha cho'l hayotidagi Yaqub alayhissalotu vasallomning bag'irlariga sig'madilar. Hasad tufayli akalar u zotni quduqqa tashlashdi.
quduqdan Alloh subhanahu va taolo u kishini qutqarib olib saroyga joylashtirib qo'ydi. Saroyda ayollarning fitnasi sababli saroy hayotiga sig'madilar. Va taqvo bilan Allohga bo'lgan ishonch, iymon bilan pokiza iffat bilan tura bildilar va saroydagi fitnadan qochib zindonga tushdilar. Va zindonda ham iffat, taqvo, Allohdan qo'rqish, ihson amallari bilan solih insonliklari bilan turib berdilar. Bir qancha muddatdan keyin Alloh subhanahu va taolo u kishini yana qaytadan zindondan chiqarib, endi Misrning podshosining ko'nglida eng maqomi taxti katta bir maqomga o'rnashtirib qo'ydi. Xohlagan joyda, Misrning xohlagan joyidan uy qurib yashashlik imkoniyatini berib qo'ydi. Ey Muhammad alayhissalom, siz bugungi kunda bu mushrik Makka mushriklaridan aziyat chekib, bir chekkada har bir odamlardan tani eshitib, atrofingizdagi mazlum bo'lgan, nochor bo'lgan musulmonlar bilan tushkunlikka tushmang. Biz Yusufni mana shundoq qilib ulug' maqomlarga chiqardik. Siz ham taqvo, ibodat, ihson, solih amallarda atrofingizdagi musulmonlar bilan sobit turar ekansiz, albatta kelajakda xohlagan joyingizga joylasha oladigan imkoniyatlarga ega bo'lasiz, deya Muhammad alayhissalomga bu vahiylarni Alloh taolo nozil qilyapti. Va bu vahiy qiyomatga qadar mana shundoq Yusuf alayhissalomning qissasidan ibrat olishlikka yetarli qissalardan biri bo'lib qolyapti. ولا نضيع اجر المحسنين ihson sohiblariga ya'ni Allohni ko'rib turgandek yaxshilik qiladigan insonlarning mukofotlarini hech qachon biz zoyi qilmaymiz deydi Alloh taolo. ولا اجر الاخره خير للذين امنوا وكانوا يتقون dunyoni o'zida biz ihson sohiblariga najot beramiz. Ularni xohlagan joyda makon qurib yashashlik, xohlagan farog'at hayotlarini kechira olishlik imkoniyatini ham dunyoda ham bera olamiz va albatta iymon keltirgan va taqvo qilganlar uchun oxiratdagi ajr bundan ko'ra yaxshiroq bo'ladi deb Alloh taolo yana oxiratni ham eslatib qo'yibdi. Endi hodisa Yusuf alayhissalomning najotiga yetib keldi. Bu kishi Misrning eng katta maqomlik, ya'ni avval aytganimiz Misrning azizining maqomiga o'tirdilar, ya'ni maslahatchi bosh vazir bo'ldilar, ya'ni xazinalar bo'yicha asosiy mutasaddi Yusuf alayhissalom bo'ldilar. Zindon cho'l hayotidan quduqqa tushgan, quduq hayotidan saroyga kelgan, saroy hayotidan zindonga tushgan zot zindon hayotidan podshohning eng yaqin maslahatchisi hayotiga aylanib o'tdilar. Endi rohat farog'at o'zlarining rohatlarini o'ylaydigan maqomdalar, lekin oldinda butun boshli xalqning kelajagi turibdi. Bu kelajak uchun mas'ul shaxs endi jim o'tiradigan holat emas. Bu zot zindonda yotgan paytlarida o'sha zindon ichidagi o'zlari bilan birga yotgan bir qancha insonlarni tarbiya qilgandilar. Kelajakda o'sha maslahatchi bo'lib xazinalar bo'yicha mutasaddi bo'lganlarida atroflariga hamma o'zlari bilan iymon keltirgan tavhid ahlidan bo'lgan insonlarni atroflariga komanda sifatida yig'dilar. Chunki inson o'zi yakka bitta ishni qila olmaydi. U atrofidagi do'stlari bilan, atrofidagi o'zining sheriklari bilan juda katta yaxshi amallarga erishadi. Shuning uchun ham dunyoda maqom, martaba, pul, boylik topishdan oldin eng birinchi inson topish kerak. Inson yer yuzidagi bebaho boylik hisoblanadi. Inson boyligidan ko'ra bebaho boylik yo'q. Agar u insonni to'g'ri yo'lga yo'naltira olsangiz. Umar radhiyallohu anhu sahobalardan bir qanchalari bilan birga o'tirganlarida sahobalarga qarab, sizlar bir orzu qilinglar dedilar. Sahobalar ba'zilari aytdiki, bir uy tillo bo'lsaydi, shuni Alloh yo'lida sarflasam edi dedi. Yana bir sahoba, shu uy bir uy to'la inju gavhar bo'lganda edi, shu inju gavharlarni Alloh yo'lga sarflasam edi dedilar. Shunda Hazrat Umar radhiyallohu anhuga, endi sizdan bir orzu qiling, siz nima orzu qilasiz deganda u zot aytdilarki, shu bir uy to'la Ubayda ibn Jarroh radhiyallohu anhu kabi insonlar bo'lganda edi, Alloh yo'lida bularni xizmat qildirardim dedilar. Inson, mutaxassis inson juda ham qimmatbaho inson hisoblanadi.
Şunun için hem insanlar pul tapış, makam tapış, uy kuruş, cay kılıçtan köre birinci oranı aldılar ki insan terbiyeleştikini maksat kılıp bu işlere gerek. Mütehassıs insanlar bar memleketler dünyada en yetük saha egeleri, en yetük bay devletler kısaplanır. Bugünkü günde mütehassıslığı barası da dünyada en peşkadem devlet Japonya. Mütehassıs barası da Japonya'nın aldığı çöğedigen devlet yok. Ve bugünkü günde başka devletler ham tan aladı ki Japonya'nın mahsulotları dünyada en sifatli mahsulot hisoblanadi. Şunun için hem Müslüman insan aslında bunu biliş gerek, mutahassıs tayyorlash gerek. Her bir sahanın özünün mutahassıslarını yetiştirip çıkarış gerek. Bunun için mesuller, boylar, otalar, onalar, akalar ve barcha insan Müslümanlar degan insanlar mas'uldur. Kolingizde, imkaniyatingizde var mı? Mutahassıs yetiştirişlikke urinishimiz gerek. Yusuf aleyhisselam sarayga özlerige alohida joy qildilar ve hazine işleri bu içi işini başladılar. Ve Allah subhanahu wa ta'ala bu hadiseler arasında açarçılık bugün yıllarını, bir kança ötken küllerini zikir kılmaydı. Lekin Yusuf aleyhisselam'ın şehirde ve onun etrafındaki Kenan yurtlarda hem açarçılık bugünlüğü acayip bir sahneli kürünüş süpeti de ötüp getirdi. Ve ca'a ihvatu Yusuf'a fedekhalu aleyhi fe'arafahum. وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ Yusuf'un ağa ineleri geldiler. Ve onun huzuruna girdiler. Bas o onlarını tanıdı. Onlar ise Yusuf'unu tanışmagan idi. Mana mana şu ayet-i kerime, o avval başıda ötkenimiz, Yusuf aleyhisselam kudukka çüşüp getiyetken peytlerde Allah vahiy kigen hakikatinin ruhuyapki çıkışı bu. Kudukka çüşüp getiyetken peytlerde Yusuf aleyhisselam'a ve avhayna ileyhi biz Yusuf'a vahiy kıldık ve bunun gelecekte akelerin senge kılıyetken işlerinin haberini senge beremiz ve hum la yeş'urun ular seni uşa haberini beriyetken peytinde tanışmaydı deb bergen başaratının hakikatiydi. Kenan yurtuda hem açarçılık yerler, ekiller bitmeyen davr, su, yağmur yağmaya koyan pey. Akeler, ota kıyınçlik bugeneden Mısır'da buğday barakken, Mısır'a barıp buğday apkeleylik, deyip özlerinin uşa çöpallikten koyan göçler, terilerden yükle alışıp Mısır'a gelişti. Çünkü Mısır, Yusuf aleyhisselam'ın tasarrufudur. O zat 7 yıl ekiligen ekinini cemgarma kılıp, ambarhaneler kılıp, buğdayını saklaşlıkını hareketini kıldılar. Yani başağını özü de saklap koyuşluk doğrusu da ayet-i kerimede avval öttük. Onu başağıdan yülmeyler. Payası bilen birge saklap koyunlar degen ilmi hakikatini Kur'an-ı Kerim bizge eytedi. Yusuf aleyhisselam davrı. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge buriyetken vahiy davrı. 1400 yıl aldın bu ilmi hakikatlarını Peygamber aleyhisselam kattan bilsinler. Mekke'de buğday ekip buğday saklaydıken umumen cay yok. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke davrada ağır küllerde turuptular ve buğdayını kanday saklasa uzağrağ çideşkeleyliğini Kur'an-ı Kerim örgeti yaptı. Başağıdan yülmeyler, buğdayını başağıda saklaylar. Payası bilen tursun. Yusuf aleyhisselam şunu da kılıp 7 yıllık cemgarmadan kiyingi 7 yıllık açarçılıkta bütün Mısır'ın etrafı yaptı arkaya. Neymiş? Mısır'da cüde katta buğday cemgarması var. Hemme açarçılıkta, hemme kıyınçılıkta Mısır'dan buğday ağını yordamge keliş yaptı. Yordam sonra geldi. Şu yordam sonra geldi ki geldiler orası da Yusuf aleyhisselam'ın akeleri ham var. 10 ta ake. Bunlar kelişip Mısır'a. Mısır'a kegenden ki Mısır'daki hazine bonunu birinci rakamlı adamı uçuruşadı. Bu adam kim? Yusuf aleyhisselam. Yusuf aleyhisselam akalarını tanıdılar. 10 ta ake. Yakında yine bir 30 yıl, 40 yıl avval Yusuf aleyhisselam'ını zindanga kudukka taşla vargan akalar. Aldılar da başlarını egip duruşuptu. Bizge yardan bergen ey Mısır azizi. Tanışma yaptı Yusuf aleyhisselam'ı. Yusuf aleyhisselam bu ularını tanıp durdular.
Bu ham juda katta hikmatlarni ochadi. Bir odam sizni aldayotgan bo'lsa, uni aldayotganligini siz bilib tursangiz, sizda ajoyib bir hissiyot o'tadi. Sizni aldayotgan odam sizni aldayotganini bilib turganingizni bilmasa, bu ham juda ajoyib sizga hissiyotlar beradi. Xuddi shuningdek, Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlab yuborgan akalar kelib Yusuf alayhissalom tanishmayapti. Lekin Yusuf alayhissalom ularni tanib turibdilar. Va ular boshlarini egkan holda bug'doy so'rashyapti. Lekin Yusuf alayhissalom qarasalar o'zlarining ona bir Rohilning o'g'li bo'lgan Binyamin yo'q 10 ta aka-ukaning ichida. Chunki bu 10 ta aka-ukaning qilgan makri orqali Yusuf alayhissalomdan ayrilgan Yaqub alayhissalom endi Binyaminni bularga qo'shib bermaydilar. Buni akasini bular yo'qotib keldi, endi Binyaminga ham yomonlik qiladi deb u kishini mahkam ushlab bermaydilar. Shuning uchun Misrga kelgan 10 ta aka oralarida Binyamin yo'q. Buni ko'rgandan keyin Yusuf alayhissalom ular aytgan narsalarni ularga berdilar. Ular bug'doy evaziga olib kelgan turli xil matolarini, o'sha teri bormi deymiz, yungmi, shunga o'xshagan narsalarni ham bildirmasdan turib o'zlarining karvonlariga sop qo'ydilar. Va aytdilarki, sizlarni bir yana ukanglar bormi? Ha, bor, Binyamin degan ukamiz bor. Xo'p, shu ukanglarni olib kelsanglar, yana har bitta shaxsga nisbatan bittadan tuya beryapman. U yana ukanglarni olib kelsanglar, unga ham bir tuya qo'shib beraman, ko'proq olasizlar. Agar o'sha ukanglarni olib kelmasanglar, menga qaytib yaqinlashmanglar. Sizlarga bug'doy ham bermayman, hech narsa bermayman. Vala taqrabun, menga yaqinlashmanglar agar ukanglarni olib kelmasanglar, deya Yusuf alayhissalom ajoyib bir reja tuzyaptilar. Akalar aytishdiki, bu Binyaminni akasini boshiga tushgan ishlar ularning xayollarida turibdi, akalarning xayolida. Endi ukani borib so'rasak berarmikin otamiz? Biz otamizdan bir so'rab ko'ramiz. Albatta bu ishni biz borib qilamiz. Agar otamiz ukamizni bizga qo'shib bersa, albatta olib kelamiz deyishdi. Va Yusuf alayhissalom bu rejani tuzganlaridan keyin akalari olib kelgan matolarni bug'doyga qo'shib, yana yuklariga sopib soldirib qo'ydilar, bildirmasdan. Akalar qaytib kelishib otalaridan so'rashdi. Ey ota, bizga bug'doy berishni man qilib qo'ydi Misr xazinaboni. Mana bu ukamizni agar biz bilan birga yuborsang, keyin bizga bug'doy berar ekan. Undan tashqari, yana bu ukamizga alohida bitta tuya bug'doydan ko'p olgan bo'lamiz. Shunga bizga ukamizni bizga qo'shib ber, deya borib otani yana avrashni boshlashdi. Avrash ma'nosi ham bor, otadan qanday qilib bo'lsa ham Binyaminni olish ma'nosi bor va ochlik ma'nosi bor. Ko'proq bug'doy olish kerak. Farzandlar, atrofdagi oila a'zolarini boqish kerak. Bug'doy qayerda? Faqat Misrda. Kimning qo'lida? Faqat Yusufning qo'lida. Mana Haq subhanahu va taologa iymon keltirib xolis yurgan insonlarga Alloh taolo albatta najot beradi. Va u zotga nisbatan, haqda yurgan zotlarga nisbatan xiyla qilgan, tuzoq qo'yganlarni o'zlarini tuzoqqa tushiradi. Va makaru va makarolloh Vallohu khayrul makirin. Allohga makr qildilar, Alloh esa ularning makrlariga yaracha tuzoq qilib qo'ydi. Vallohu khayrul makirin. Alloh taolo tuzoq qo'yuvchilarning eng zo'ridir. Tuzoqqa tushiradi kerak bo'lsa. Endi Yaqub alayhissalom Yusufdan ayrilganlar. Bir qancha bir 30-40 yil atrofida Yusufsiz yashayaptilar. O'g'illar yana Binyaminni so'raganlaridan keyin aytdilarki, sizlarga Yusufni ishonganim kabi ishonmayman. Yusufga nima qilgansizlar? Binyaminni sizlarga bera olmayman. Fallohu khayrun hafiza va huwa arhamur rohimin. Agar sizlarga Binyaminni berib yuboradigan bo'lsam, uni sizlarga ishonganimdan emas, Allohga ishonganimdan beraman. Ha, Alloh bo'lsa muhofazakorlarning eng a'losidir. Eng yaxshisidir. Allohga ishondim, Allohga topshirdimmi? Alloh muhofaza qiladigan zot. Bu gapni gaplashib turishgan paytida bug'doylarini ochishadi. Bug'doy yeyishmagan ocharchilik payti, bug'doy
qoplarini ochsa, o'zlari olib borgan terilar qaytadan bug'doyga solib qo'yilgan, bug'doyni ichiga. Uni ko'rsatishib aytishdiki, mana qarang ota, bizga Misr azizi xazinaboni yaxshilik qilib, ham bug'doy berib, ham biz bergan narsalarni qaytadan berib yuboribdi. Bu ishonchli odam. Deb Yusuf alayhissalomning rejalari o'z o'rnida juda ajoyib tarzda ishlayapti. Va Binyaminni bizga bera qolgin, otaxon, otajonim, biz Binyamin bilan borsak, u Binyaminning nomiga ham bitta tuya bug'doy olamiz, deyishdi. Holatni ko'rganlaridan keyin Yaqub alayhissalom aytdilarki, mayli, sizlarga Binyaminni beraman, lekin endi Alloh nomiga vasiqa, Alloh nomiga qasam ichasizlar. Menga misoq berasizlar, ishonch qog'ozi, ya'ni Alloh nomiga qasam ichib ishonch qog'ozi berasizlar. Shunda men sizlarga Binyaminni qo'shib yuboraman. Dedi, Allohu ala ma naqulu vakil. Va Alloh meni aytayotgan gaplarimga vakildir, deya Binyaminni qo'shib berib yubordilar. Va farzandlarga tushuntiryaptilar. Sizlar bor yo'g'i 11 dona farzandimsizlar. Bitta farzandim yo'qoldi, Yusuf. Endi sizlar 11 kishi shaharga bitta eshikdan kirmanglar. Chunki hujum bo'lib qolsa, sizlarga qarshi bir xiyla ishlatilgan bo'lsa, hammanglarga birdaniga hujum bo'lganda sizlarni birdan talofat, ko'proq talofatga uchrashinglar mumkin. Shaharning mutafarriq turli-turli eshiklardan kiringlar. Biringlarga hujum bo'lib qolsa, qolganinglar omon qolasizlar, deya insoniy g'ariza bilan, insoniy tafakkur mantiq bilan o'g'illarini, farzandlarini himoya qilmoqchi bo'ldilar. Lekin mana bu narsani Alloh subhanahu va taolo eslatib, bu faqat Yaqubning ichidagi o'tayotgan fikrlar edi xolos. Allohning rejasi bo'lsa, bundan ustunroq turadi. Walamma dakhalu min haythu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allohi min shay. Yaqubning aytganidek turli eshiklardan kirganlari bilan Allohning taqdirini o'zgartira olishmaydi. Allohning aytgani bo'ladigan, Allohning tuzgan rejasi amalga oshadigan baribir. Illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Yaqub o'zining nafsidagi ehtiyojini qondirdi xolos bu bilan. Wa innahu ladu ilmin lima allamnahu walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Biz Yaqubga bu ilmni berganmiz. U o'z ilmi asosida gapiryapti, lekin insonlarning aksari buni bilmaydilar. Mana Qur'oni Karimning bu Yusuf surasida aynan shu oyat 3-chi marta takrorlanyapti. Walakin akthara an-nasi la ya'lamun. Lekin insonlarning ko'plari bilmaydilar. Biz Yaqubga ilm berganmiz. Yaqub o'zining ichidagi ehtiyojini qondirishlik uchungina o'z o'g'illarini mutafarriq eshiklardan kirishlikka taklif qilyapti. Lekin insonlarning ko'plari buni bilmaydilar. Biz payg'ambarlarga ilm berganimizni, payg'ambarlarga ergashganlargagina najot berishimizni ko'pchilik bilmaydi. Yusuf alayhissalomning oldilariga akalar kirishdi. U qo'llarida Binyamin ham bor. Binyaminni ko'rganlaridan keyin Binyamin Yusuf alayhissalomning ona bir ukalari. Bu o'zining oldiga chaqirdilarda aytdilarki, "Fala tabta'is bima kanu ya'malun." Akalarimiz qilgan ishlardan sen xafa bo'lmagin. Men seni akang Yusuf bo'laman, deb o'zlarini quloqlariga pichirlab qo'ydilar. Mana shu joyda ham ulamolar keltirgan ishlardan biri, eng nozik vaziyatlarda, eng og'ir damlarda ham musulmon shaxsiyat o'ziga yaqin insonlarni xafa bo'lmaslikka, mahzun bo'lmaslikka, tushkunlikka tushmaslikka chaqirish kerak. Tushkunlikka tushirish bu dushmanning ishi. Mahzun qilish, musulmonlarni qilayotgan ishlarini yo'qqa chiqarishlikka urinish bu shaytonning ishi. Shayton musulmon insonlarning qalbiga xafalik tushishligini, ular tushkunlikka tushib yashashlarini xohlaydi. Shuning uchun ham shu o'rinlarda ko'p gapiryapmiz, ko'p aytyapmiz. Bu gaplarimiz o'zimizning shaxsiy gaplarimiz emasligini qayta-qayta ta'kidlayapmiz. Qur'oni Karimning oyatlari bunga bizga ishora qilyapti. Qur'oni Karimda mahzunlik to'g'risida qayerda kelgan bo'lsa, buni mahzunlikka tushmang degan ma'noda oyat kelgan.
La tahzan innallohu ma'ana. Xafa bo'lmang, Alloh taolo biz bilan degan gapni kelgan. Yoki mahzunlik bu salbiy sifatlardan ekanligi kelgan. Jannatga kirgan odamlarda la xawfun alayhim va la hum yahzanun. Jannatga tushgan zotlarda xavf ham bo'lmaydi, mahzunlik ham bo'lmaydi. Mahzunlik, mahzunlikka tushirishga urinishlik bu shaytoniy amaliyotlardan ekan. Yusuf alayhisalom akalariga, ukalariga aytayaptilarki, sen xafa bo'lmagin. Men seni akang Yusufman, akalaringizni bizga qilgan ishlaridan xafa bo'lmagin. Hammasi yaxshi bo'ladi deya Yusuf alayhisalom ukalariga yaxshi yo'nalishni ko'rsatib qo'ydilar. Ya'ni ko'ngillarini xotirjam qilib qo'ydilar. Va keyingi rejalarida bo'ladigan ishlarda ham ukalari Binyamin tushkunlikka tushmasdan sabr bilan turishligini bashoratini berib qo'ydilar. Chunki undan keyin ularning jihozlarini hozirlagan paytda aynan Binyaminning tuyasining qopiga suv ichadigan idishni tashab qo'ydilar. Falamma jahhazahum bi jahazihim ja'ala siqoyata fi rahli akhihi thumma adzana mu'adhdhinun ayyatuha al'iru innakum lasariqun. Binyaminning tuyasini qopiga siqoya suv ichadigan idishni, tillodan bo'lgan idishni solib qo'ydilar-da, sen xafa bo'lmagin deb oldindan ogohlantirib qo'ydilar. Va ular yo'lga chiqqan paytida bir muazzin deb aytilyapti, chaqiriqchi, jarchi ya'ni. Jarchi aytdiki, "Ey karvondagilar, sizlar o'g'irlik qildinglar." deya baqirdi. Bu jamoat ko'pchilik bilan kelgan edi. Bunga akalar ularga qarab qolu va aqbalu alayhim madha tafqidun ularga qarab yuzlanib nima yo'qotdinglar deb jam siyg'ada ko'plik siyg'ada ularga gapirishdi. Qolu nafqidu suwa'al malik va liman ja'a bihi himlu ba'ir va ana bihi za'im. Podshohning idishini yo'qotdik. Suwa'ul malik. Suwa'al malik bu oyatda kelyapti. Yuqorida siqoya kelgan edi. Bu bilan idishning bir vaziyatda ikki xil narsaga ishlatish mumkinligini bilsak bo'ladi. Birinchi oyat karimada siqoya suv ichadigan podshohning suv ichadigan idishi deb kelgan. Ikkinchisi suva al-malik. Suva al-malikdan murod podshohning o'lchov asbobi. Odamlarga bug'doy bo'lib beradigan bo'lsa, shu idishda o'lchab tortib berishligini aytilyapti. Demak, madaniyat borasida, taraqqiyot borasida qadimgi insonlar ojiz insonlar bo'lmagan. Ular ham shunday ajoyib narsalarni ixtirolar qilishgan. Ular ham shunaqangi ajoyib omborlarni qurishgan. Ular ham suvlar ustiga ajoyib qasrlarni qurishgan. Shulardan kelib chiqib bilishimiz aniqki, Darwin ta'limoti bo'yicha evolyutsion nazariya botil nazariya ekanligini bilishimiz kerak. Chunki evolyutsion nazariyaga ko'ra borgan sari turlar rivojlanib borish kerak. Orqaga yurmaslik kerak. Qadimda shunday jamiyatlar, shunday ajoyib madaniyatlar, hazoralar bo'lganki, bugungi madaniyatimizning oldida ular ancha baland bo'lgan. Sulaymon alayhissalom davrida dengiz ustiga qasr qurganlar, Sulaymon alayhissalom. 3 oylik masofada juda katta tillodan yasalgan taxtni Sulaymon alayhissalom ko'zlarini yumib ochsalar olib kelib qo'yishgan. Jismni olib kelib qo'yishgan, jismni. Moddiy jismni 3 oylik masofadan ko'tarib olib olib kelib qo'yishgan, ko'z ochib yumguncha bo'lgan vaqtni ichida. Bu joyda sehr yo'q. Bu joyda ilm bor. Ilmiy fanning taraqqiyoti shu darajaga yetgan edi. Sulaymon alayhissalom o'zlari yerda yurmasdilar. Havoning ustida yurardilar. Xuddi ertaklarda aytilgan uchar gilamning ustida yurgandek yurardilar. Yusuf alayhissalomning qo'llaridagi suv ichadigan asboblari butun xalqlar uchun bug'doy bo'lib beradigan tarozir vazifasini ham o'targan. Mana ikkita kalimada chiqyapti. Siqoya birinchi kalimada, ikkinchisi suva al-malik. Malikning so'si, ya'ni o'lchov asbobi. Yusuf alayhissalomning Misrda bug'doy jamg'arishlik uchun qurgan omborlari hozir ham bor.
Hatto ba'zi ulamolar, ba'zi tarixchilar, ba'zi o'sha arxeologlar o'sha ombordagi Yusuf alayhissalom davridagi bug'doylarni topishgan. Hozir ham turgan bug'doylar. Qani o'sha taraqqiyot texnika? Evolyutsiya bo'yicha biz hozir boshqa joyda bo'lishimiz kerak edi. Orqaga ketib qolibmiz. Ba'zi sohalarimizda mayli o'tib ketgandirmiz, lekin ba'zi sohalarda hali yo'q-ku. Evolyutsiyaning xato, botil va safsatadan boshqa emasligi shu oyat karimalarda ham ko'rinib turibdi. Yo'q, qadimda tarixda juda rivojlangan insonlar bo'lgan. Bugungi kundagi piramida toshlarini bugunning kranlari ko'tara olmaydi. Bugun eng yuksak taraqqiyot cho'qqiga chiqqan kranlar bir dona toshini ko'tara olmaydi, piramidaning toshini. Qandoq o'rnatishdi uni o'tgan? Ilm bilan o'rnatishgan. Ha, ilm bo'lgan. Lekin insoniyatning taqvosi, ibodati, uning fe'li, tabiati o'sha qadimda ham qandoq bo'lsa, hozir ham shunday. U maymundan tarqaganman deb o'zini maymunni bolasi qilib ko'rsatayotganining gaplariga, demak, shu uchmaslik kerak, ularning botil insonlar, botil tushunchadagi odamlar ekanligini aytishimiz kerak. Demak, jarchi kelib, sizlar malikning, podshohning o'lchov asbobini o'g'irlabsizlar. Men bu sizlarning yukingizni tekshirishlikka vakil bo'lib keldim, deb jarchi keldi. Shu joyda Yusuf alayhissalom ham bor edilar. Lekin akalar o'g'irlamaganliklari aniq, ularga sop qo'yilgan. Sop qo'yib yuborilgan, o'zlari bilmaydi buni. Akalar hayron bo'lishdi. Qalu tallohi laqad alimtum ma ji'na li nufsida fil ard va ma kunna sariqin. Allohga qasamki deb qasam bilan boshlashdi. O'zingiz bilasiz, yer yuzida fasod uchun kelgan emasmiz biz. Biz o'g'rilar bo'lgan emasmiz, deyishdi. Bu oyat karima ham juda ajoyib ma'nolarni bizga ochadi. Ya'ni qasam bilan akalar aytayaptiki, sizlar bilasizlar nimaga kelganimizni. Bizni qornimiz och, ocharchilik bo'lgan qishloqdan, shahardan sizlarga keldik. Biz yer yuzida fasod uchun kelgan emasmiz, deb biz o'g'ri bo'lgan emasmiz, deyaptilar. Demak, o'g'irlik yer yuzidagi fasodning asosi ekan. O'g'irlik bor jamiyatlarda fasod rivojlanar ekan. Avvallari o'g'rilarni jamiyat ichida eng past insonlar sifatida qaralardi. Shuning uchun o'sha jamiyatlarda o'g'rining maqomi bo'lmasdi. O'g'ri yo'q qo'lini kesilganidan ma'lum bo'lardi, yoki qamoqda o'tirganidan ma'lum bo'lardi. Ming afsuslar bugunki, bugun taraqqiyot cho'qqisiga chiqdik degan jamiyatlarda o'g'rilarni juda hurmat qiladiganlari ko'p. Falonchi o'g'ri bizning akamiz deyishdan uyalmayapti odamlar. O'g'ri falonchining akasi ekanligidan faxrlanyapti. Yoki falonchi o'g'rining yonida yurganligi bilan maqtanyapti. Qarang, qaysi darajaga kelib qolganmiz. Ya'ni rivojlangan insonlarimizmish. Yer yuzidagi fasod qiluvchilardan emasmiz biz, chunki biz o'g'rilar emasmiz, deb akalar e'tiroz bildirishyapti. Demak, o'g'rilar yer yuzidagi fasodchilar. Birovning mulkiga ko'z olaytiradigan odamdan ko'ra pastkash odam bo'lmaydi. O'z pishoni teri bilan mol topgan, pul topgan, boylik topgan odamning moliga qo'l uzatgan pastkashdan ko'ra pastkash bo'lmaydi. Qanaqa maqom bo'lishi mumkin uni? Qanaqasiga u obro'li inson bo'lishi mumkin? O'g'rilar fasod insonlar. Qalu fama jazauhu in kuntum kadibin. Jarchi aytdiki, agar haqiqatda sizlardan chiqsa-chi, nima qilamiz unda? Kimda ayb bo'ladi? Qanaqa qilib jazolaymiz uni, deb so'radi. So'raganda qalu jazauhu man wujida fi rahlihi fa huwa jazauhu. Kazalika najzi zolimin. Kimning tuyasidan shu sizlar yo'qotgan narsa chiqsa, jazosi o'sha odamni o'zi. Sizlar olib qolasizlar shuni. Chunki biz Kanon yurtida Yaqub alayhissalomning oilasi qavmida jazoimiz shunaqa bo'ladi. Kim bir narsani o'g'irlasa, uni olib borib o'sha odam ishlatadi, qul qilib oladi o'ziga. Deya o'zlarining tillaridan ilinishdi. Vaholanki
Yusuf aleyhisselam yaşayarken şehirde oğrunun cezası bu mesele. Eğer Yusuf aleyhisselam oğrunu üşleb, koşturmak için deki, oğrunu üşlegenlere de özlerinin cezaları bu içe ceza kımak için buseler, onu apkalarmazdılar. Şunun için akalarının özlerinin tillerden çıktı. Eğer oğrulagenlerse kimden çıksa, uşanı özüyüz, apkala uğrasız. Cezası şu, bizden şunu da cezalayımız değişti. Jarchilar odatda qilingan tuzoqni qo'yilgan tuzoqni amalga oshishligi uchun tuyalarni asta-sekin bitta-bittadan titishni boshlashdi va albatta Benyaminning tuyasidan titishni boshlashmadi chunki birdan undan chiqib qolsa bilib qolishardi o'zinglar qo'ygan ekansizlar deb. Oldin boshqa akalarining tuyalarini izlab qoplarini titib-titib chiqishdi va oxiri Benyaminning qopini titishganda uni ichidan idish chiqdi. Mana shu holatda Alloh subhanahu va taolo aytadiki, "Kazalika kitna li Yusufa." Biz mana shundoq qilib Yusufga tuzoq qo'yishlikni o'rgatdik, ya'ni. "Ma kana li ya'khudha akhahu fi dinil malik." Aka o'zining ukasi Benyaminni Misr qonunlari bo'yicha olib qola olmas edi. Mana shundoq qilib ularga Benyaminni olib qolishlik yo'lini ko'rsatdik. Narfa'u darajatin man nasha, xohlagan kishilarimizning darajatlarini oliy qilamiz. Va fawqa kulli zi ilmin alim, har bir olim ustida olim bordir. Shuning uchun men hamma narsani bilaman deb katta ketmaslik kerak. Har bir ilm egasining ustida olim bor. Har bir olim ustidagi ilm oxiri payg'ambar alayhissalomga borib taqaladi. Va payg'ambar alayhissalomning ustilarida ham Alloh subhanahu va taolo bor. İlim borasida. Va bu gap ham sendan ko'ra olim bor deb johillarning ilmga ergashmasliklariga ham bahona bo'lmaydi. Har bir zot ustida olim bor, lekin har bir o'zi bilmagan odamlarga olimga ergashlik vojib bo'ladi. Akalar vaziyatni ko'rganlaridan keyin Benyaminga qarashib nimaga o'g'irlading qilib Benyaminni ancha malomat qilishdi va aytishdiki, bahona qilishlik uchun, "Ha, endi bu o'g'irlik qilgan bo'lsa qilgandir. Iyasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl." Buni bir akasi bo'lardi Yusuf degan. U ham o'g'irlik qilgan edi. deyishdi. Fa asarraha Yusuf fi nafsihi va lam yubdiha lahum. Yusuf alayhissalom o'zi turibdilar. Va akalarining bu gaplaridan juda ko'ngillari og'ridi. Va vaziyatni oshkor qilmasdan turib berkitdilar. Falam yubdiha lahum. Ularga ichlaridagi gapi bildirgani yo'q. Qola antum sharrum makana. Sizlar o'ta yomon o'rindasizlar. Wallohu a'lamu bima tasifun. Alloh nima ish qilyotganingizni, qanday sifatlayotganingizni juda yaxshi bilib turgan zotdir. Bu oyatning tafsirida ulamolar turli xil gaplarni gapirishgan. Yusuf alayhissalom bu gaplarni ichlarida gapirdilar deganlar ham bor. Ya'ni bilib turibdilar vaziyatni. Ha, sizlar Yusufni o'g'ri deyapsizlar. O'g'ri deyapsizlar, Benyaminni ham o'g'ri deyapsizlar. Benyaminni o'g'ri deyishlik uchun buni akasini ham o'g'riga chiqaryapsizlar. Ha, bilib turibman ichimda hammasini. Sizlarni taniyman-ku men. Sizlar qatdan kelgansizlar, kimning farzandisizlar, nima ish bilan mashg'ul bo'lgansizlar, hammasi menga ma'lum. Antum sharrum makana. Naqadar yomon o'rindasizlar, deb ichlarida aytdilar. Shuni aqida borasida ham ulamolarimiz misol tariqasida keltirishadi. Kalom ahli ilm ulamolari, kalom ilmining ulamolari Alloh subhanahu va taoloning kalomini aynı shunday deyishadi. Alloh taolo doimiy suratda gapiradigan zot, Qur'oni Karim Alloh subhanahu va taoloning kalomi. Har doim gapirib turadigan kalomi. Mana shu oyata karimaga ko'ra Yusuf alayhissalom o'zlari lafz bilan gapirmayotgan bo'lsalar-da, ichlarida bu gapni gapiryaptilar. Antum sharrum makana. Sizlar yomon o'rindasizlar. deb bu gapni gapiryaptilar. Akalar vaziyatni o'ta chigal ekanligini ko'rishganlaridan keyin
Yusuf aleyhisselamga iltimos qila boshlashdi. Ya ayyuhal aziz. Mana shu oyat karimadan Yusuf aleyhisselam Misrning azizi ekanliklarini bilamiz. Ey aziz, ya'ni maslahatchi, bosh vazir ya'ni xazinalar bo'yicha asosiy mutasaddi. Ey aziz, inna lahu abon shayxon kabira. Bu Binyaminni keksa bir otasi bor. Ya'ni Yaqub alayhisalom. Biz uni olib kelyotgan paytimizda misoq berganmiz, va'da berganmiz, qaytib o'g'lingizni muhofaza qilamiz deb. Uni o'rniga bizdan birortamizni olib qoling. Sizni juda ehson qiluvchi yaxshi insonlar sifatida ko'ryapmiz, deyishdi. Qola ma'azalloh, Alloh saqlasin. Inna khuza illa man wajadna mata'ana 'indahu inna idhal zalimun. Biz kim bu narsani o'g'irlagan bo'lsa, o'shani olib qolishga kelishgan edik. Endi uni o'rniga boshqa odam olib qoladigan bo'lsak, zolim bo'lib qolamiz. Zolimlardan bo'lib qolamiz. Dedilar. Ular akalar bir chekkaga borishib maslahat qilishdi, umidlarini uzishdi. Demak, olib ketolmaymiz Binyaminni. Bo'ladigan ish bo'ldi. Kattalari aytdiki, otangiz sizdan Alloh nomi bilan vasiqa olmaganmidi? Bundan oldin Yusuf haqida ham qilgan ayblaringizni bilmaysizlarmi? Toki otam menga izn bermaguncha yoki Alloh o'zi hukm chiqarmaguncha bu joydan qimirlamayman. U zot hukm chiqaruvchilarning eng yaxshisidir, deb deya keskin gapni gapirib qo'ydi. Va aytdiki, otamning oldiga boringlar. Otamizning otalaringning oldiga boringlar va unga bor voqiyatni aytinglar. Ey otamiz, haqiqatda o'g'ling o'g'irlik qildi. Biz faqat o'zimiz bilgan narsagagina guvohmiz. Biz g'aybni bilmaymiz-ku, bo'ladigan ish bunaqaligini bilmaymiz. Sizga nisbatan va'da bergan edik, Binyaminni qaytib olib kelamiz deb, lekin bunaqa ishlar bo'ldi. Agar bizga ishonmasangiz, was'alil qoriyatallati kunna fiha wal 'ayra allati aqbalna fiha. Biz bilan bo'lgan shaharda so'ngra u yerda biz uchragan karvondan ham so'rab ko'ring. Biz rostgo'ylardan ekanimizni ular tasdiqlaydi, deya vaziyatni borib Yaqub alayhissalomga aytishdi. Yaqub alayhissalom xuddi Yusuf alayhissalomni yo'qotganlaridagi gapni gapirdilar. Aytdilarki, qola bal sawwalat lakum anfusukum amra. Sizlarga nafsinglar bir ishni chiroyli qilib ko'rsatyapti, xolos. Fasabrun jamil, meni qiladigan ishim sabri jamil xolos. Asallohu ayyatiyani bihim jami'a innahu huval alimul hakim. Shoyat Alloh bu yo'qolgan farzandlarimning barchasini, bu yerda barchasini deganda Binyaminni va Yusuf alayhissalomni va Misrda qolgan o'g'irlarini ham aytayaptilar jam qilib. Shu farzandlarimning hammasini Alloh taolo bir kun qaytaradi inshaalloh deya duo qilyaptilar. Alloh o'zi bilguvchi zotdir deya buning hikmatini ham gapiryaptilar. Wa tawalla anhum wa qala ya asafa ala Yusuf wa biyaddat aynahu wa huwa aynahu min al-huzni wa huwa kadhim. O'zlari keyin bir chekkaga bordilar, ya'ni mehroblariga borib aytdilarki va ulardan yuz o'g'irib, "Oh Yusuf!" deya ko'zlariga oq tushdi. Bas u dardini yutuvchidir, deyapti Alloh taolo. Shu oyati karimada ham ilmiy mo'jizalar bor. Yusuf alayhissalomning dardida kuygan, yongan ota huzundan, xapalikdan, barcha xapalik huzunlarini ichlariga yutaverishlik oqibatida ko'zlariga oq tushdi. Ko'zlari ko'r bo'lib qoldi. Bugungi kundagi ko'z amaliyoti borasida eng ko'p tarqalgan kasalliklardan biri shu ko'zga oq tushish, ya'ni katarakta kasalligi. Katarakta kasalligi o'sha miyadagi bosimning og'irligi sababli ko'zga zo'riqish orqali kelib chiqadigan kasallik. U miyadagi bosimning kelib chiqishligi qayoqdan desa, shu xapalikdan bo'ladi. Har doim siqilaversa inson, har doim dardini ichiga yutaversa, uning miyasida zo'riqish kuchayib ketib, ko'ziga oq tushadi. Buni Alloh subhanahu va taolo 1400 yil oldin Yaqub alayhissalomning misolida oyat karima qilib nozil qilyapti. Va biyaddat aynahu min al-huzni. Xapalikdan uning ko'ziga oq tushdi. Va huwa fahuwa kadhim. U dardini ichiga yutadigan zotidir. Hammaga gapiravermasdi. Dardini ichiga yutardi.
قالوا تالله تفتأ تذكر يوسف حتى تكون حرصا حتى تكون حرضا او تكون من الهالكين الله که قسم کی تا کی مداردن کت گنونچه یا کی حلاق بلگنونچه یوسف نی ذکر قده ورسم دیه فرزندلر یعقوب علیه السلام نی تانق لباشلشد ها دیب یوسف یوسف دیو رسد 30-40 یلی بولده یوسف نی یقات کنیمیز گه یوسف یوق اینده نمیگه هر معماده یوسف نی گپرا ورسد دیب تانق لشی باشلشد قال انما اشکو بثی و حزنی الى الله من سیزلرگه تانق میم من من شکایتم نه محزنلیگم نه ربم گقلیب من و اعلم من الله ما لا تعلمون بندن تشکره اللهتن بعضی نرسلرنه بلمن اونو سیزلر بلمیسیلر سیزلر بلمیدگن نرسلرنه هم بلمن من دیبلر یعنی یعقوب علیه السلام پیغمبرلر بو آیت کریمینین تفسیری ده علمالرنین ایچی بویچه یعقوب علیه السلامگه یوسفنین تریکلیگی دورسا وحیلر کب درگه Şunun için onu bilerdiler. Yusuf barib qaytib kelish kerak. Qanday qaytib keladi? Onu bilmaydilar. Lekin qaytib kelishini aniq biladilar. Shuning uchun Yusuf, Yusuf deb har doim dard chekadilar. Shu joyda yana bir narsani aytish kerak. Yusuf alayhissalomning dardida, farzand dardida, huzundan, mahzunlikdan yig'layverib ko'zi ko'r bo'lib qolgan Yaqub alayhissalom payg'ambar bo'lib turib shu ishlarga bu kishiga loyiqmi deydi ba'zilar. Ha, loyiq. U zotning xafaliklari یعقوب علیه السلام نیم محزونیکلره یوسف نیو قط کرده گیده مس بلکی یوسف özlerinin تربیه‌لردن چکب کتیب کم نیم کلرده خب کتی کن ربانی استن چکارمده میکن توحید ده عقیده سده ثابت میکن کم نیم دین ده عمل قلب یوربتی ایکن دگن تشویش بلن اکش نیم کوزلر آقی آخش کن فرزندم اولانترشیم کری جایلانترشیم کری دگن تشویش اولرنیم برینچ تشویشی بوم میگن فرزندم نیم عقیده سده ما بولاده فرزندنین آداب و اخلاق دینه نمه بولده دیگن تشویش بگن انا اوندن که این بالرگه یعنی یعقوب علیه السلام ایتدلر که آچارچلیک حالا دوام ایتدوربده ایتدلر که بارینلر سیزلر یوسف و اونو اوکالرانه قدرینلر ازلینلر یخشلب ازلینلر البته الله نین رحمتدن ناامید بولمسلیک گره کم الله نین رحمتدن ناامید بولسه او کافر قوملرگه aylanadi. Faqat kofirlargina Allohdan noumid bo'ladilar. Mo'minmisiz, musulmonmisiz, iymoningiz bormi? Noumid bo'lmang. Yaxshi bo'ladi. Izlanglar yaxshilikni deb Yaqub alayhisalom o'g'illarini chiqaryaptilar. Ular qaytib kelib yana Azizning oldilariga kirganlarida Falamma dakhalu alayhi qalu ya ayyuhal aziz massana va ahlana dur va ja'na bi bida'atin muzjatin فأوفي لنا الكيل وتصدق علينا إن الله يجزي المتصدقين أي عزيز مصرنين حزينة بانا بس جديم أغر أحوال دقب كتك طورا بعضي إشلار أد أكامس كلب نرسين أغر لب قويد باشق إشلار بولد لكن بس أجلق أحوال دمز بس جه أزغن صدقة كمسين بوميد سن جدي يحشي إنسان سن صدقات قلقاللر جه الله تعالى مكافات بيرد شنك بس جه أزغن صدقات قلقين ديه boshlarini egishdi. Yusuf alayhissalom endi sinovni yana qattiq ushlab turishlikka ko'ngillari chidamadi va o'zlarini fosh qildilar. Aytdilarki, qola hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf va akhihi iz antum jahilun. Jahillik paytingizda Yusufga va uning inisiga nima qilganliklarini bilasizlarmi o'zi? Dedilar. Bu gap o'sha hodisalar to'g'risida asosiy qahramonlar biladigan gap edi. Atrofdagilar bilmasligi mumkin uni. Lekin Yusuf alayhissalom bu gapni akalariga gapirganlarida ularning ko'zlari moshdek ochildi. "Iya" deyishdi. "Qalu a innaka la anta Yusuf?" "Iya, siz Yusufmisiz?" "Qala ana Yusuf." "Ha, men Yusufman. Va hada akhi." "Mana bu Binyamin, meni ukam bo'ladi." "Qad mannallohu alayna." الله تعالى بزگه بو نعمت نبرده انه من يتقي ويصبر فان الله لا يضيع اجر المحسنين البته الله تعالى صبر قگانلارنی تقوا قگانلارنی الله گه حقیقی معنادا ایمانیدا صادق ترگانلارنی مکافاتلایدی چونکی الله تعالى محسن زاتلارنی عمللارنی زایع قلمایدی دیه یوسف علیه السلام سرنی آشتیلار اکالاریگه رحملری کلدی
ko'zlaridan yosh oqib turgan akalarini qiynagalari kelmadi endi. va vaziyatni ochdilar va oxirida aytdilarki, sabr qilgan, taqvo qilganlarni Alloh taolo albatta najot beradi. Ularning amallarini zoyi qilmaydi dedilar. Akalar voqeani bilishganlaridan keyin, Yusufni tanishganlaridan keyin mahzunliklari bir ma'noda ko'tarildi va o'zlarining qilgan ishlaridan pushaymon bo'lishdi. Oy aytishdiki, qalu tallohi laqad atharaka Allohu alayna va in kunna la khati'in. Biz o'ta xatokorlardan bo'lsak-da, o'ta xatokor ish, xato ishlarni qildik to'g'ri. Allohga qasamki, sizni Alloh taolo bizdan ustun qildi deya tan olishdi. Yusuf alayhissalom payg'ambar, bag'ri keng insonlar, shuncha hodisalar, shuncha bo'ynilarida boshlariga kelgan tashvishlarning barchasini akalaridan ko'rmadilar. Qadari ilohiy ekanligini aytdilar. Va bu qadari ilohiy bu kishining cho'ldan quduqqa tushishlarini, quduqdan saroyga kelishlarini, saroydan zindonga tushishlarini, zindondan yana qaytadan saroyga, saroyning katta bir maqomli insoniga aylanib qaytib kelishlarini xohlagan edi. Bu qadar uchun qolgan barcha rol o'ynab berayotganini bilardilar. Shuning uchun aytdilarki, qola la tasriba alaykumul yawm. Bugun sizlarni hech kim malomat qilmaydi. Sizlarni ayblash yo'q. Yaghfirullohu lakum. Alloh taolo sizlarni kechirsin. Mag'firat qiladi inshaalloh va huwa arhamur rohimin. Alloh taolo mag'firatlik va o'ta rahimli zotdir dedilar. Va orqasida idhabu biqamisi hada falquhu ala wajhi abi yati basira va tuni bi ahlikum ajma'in. Mana bu ko'ylagimni deyaptilar, olib borib otamning yuziga tashlanglar. Ko'zi ochiladi. So'ngra ahlining ahlingiz bilan, oila a'zolaringiz bilan jam bo'lib huzurimga kelinglar dedilar. E'tibor bersangiz, ko'ylak voqeasi 3-chi marta davraga chiqyapti. Birinchi akalar Yusuf alayhissalomni quduqqa tashlashganlarida ko'ylagini qonga botirib olib kelishgan edi Yaqub alayhissalomning oldilariga. Va mana vidamin kazib, yolg'on qon bilan ko'ylagini olib kelib, mana bo'ri yib ketdi Yusufni deya ko'ylakni ko'rsatishgan edi. Ikkinchi bir ko'ylak hodisasi saroyda yuz bergan edi. Yusuf alayhissalom qochib ketayotgan paytlarida orqalaridan ko'ylakni yirtib oldi Azizning xotini. O'sha paytda ko'ylakning yirtilgani orqadanmi yoki oldindanmi ekanligi bilan Yusuf alayhissalom oqlanib chiqib ketdilar. Uchinchi hodisa ko'ylak Yusuf alayhissalom bu ko'ylak bilan Yaqub dadamizga oboringlar ko'ziga surtasin va uning ko'zi ochiladi deyaptilar. Libos Qur'oni Karimda bu hikmat bilan juda ko'p o'rinlarda mana shu libos o'zida 70 dan ortiq hikmatlarni oladi. Insonga bo'lgan libosni o'rni to'g'risidagi mavzularda. Buni o'rni kelganda aytamiz, hozir mavzuni o'rni emas. Lekin Yusuf alayhissalomning qissasining ajoyibligi yolg'on qonga botgan ko'ylak Yusuf alayhissalomning quduqda qolib ketishlariga sabab bo'ldi. Va zinoda ayblangan zot Yusuf alayhissalomning oqlanishliklariga ko'ylak sabab bo'ldi. Va otalarining ko'zining ojiz bo'lib qolgan holda tuzalishliklariga ham ko'ylak sabab bo'lyapti. Demak, ko'ylakda ajoyib bir hikmat, ajoyib bir xislat va bu xislatni Alloh subhanahu va taolo Yusuf alayhissalot va salom orqali sabablari orqali ko'rsatyapti. Va qissaning ajoyib tarzda shakllanishiga ham xizmat qilyapti. فلما فصلت العير قال ابوهم اني لا اجد ريح يوسف لولا ان تفندون farzandlar misrdan turib kuylagini ko'tarishib kanon shahriga yurishib boshlaganlarida yo'q qadamni birinchi qadamni qo'yganlarida yo'q kanonday o'tirgan yaqub alayhissalom atrofidagilarga qarab men yusufni hidini totyapman dedilar Qirq yillik ayrılıqdan keyin har kecha Yusuf, Yusufim qani degan zot uchun visol oni yaqinlashyapti. Yusufni hidini tuyyapman dedilar.
Yusufumdan xabar kelyapti dedilar. Agar meni ahmoq demasanglar, Yusufning hidini tutyapman men dedilar. Atrofidagilar aytishdiki, "Tallohi innaka lafi dalalikal qadim." Siz eski adashuvdasiz haliyam. Haliyam Yusuf deyapsiz. Yusufni ketganiga 40 yil bo'ldi. Hali ham Yusuf, Yusuf deyaverasizmi? Deya atrofdagilar malomat qilishdi. Falamma anja al-bashiru alqahu ala wajhihi fartadda basira. Akalar kelishib, xushxabar aytishib, Yaqub alayhissalomning ko'zlariga kuylakni tashlashganlarida fartadda basira ko'zlari ochildi. Qala alam aqul lakum inni a'lamu min Allohi ma la ta'lamun. Men aytmaganmidim sizlarga, ko'p narsani men bilgan narsani sizlar bilmaysizlar deb. Deya hammalarini payg'ambarlik bashorati bilan va o'zlari bilgan, o'zlariga vahiy qilingan narsani ular bilmasligini oldilariga qo'ydilar. Qalu ya abana istagfir lana zunubana inna kunna khata'in. Farzandlar hammalari tavba qilishdi. Istig'for aytishdi. Ey ota, bizning gunohimizni kechirgin. Biz noto'g'ri ish qildimiz. Qala safa astagfiru lakum robbi innahu huval g'afurur rahim. Yaqub alayhissalomni ham bag'ri kengliklari Yusuf alayhissalomnikidan baland bo'lsa balandki, pastmas. Shuncha tashvishni boshlariga tushishlarini ham hikmati ilohisi borligini bilganlar uchun Alloh taolo sizlarning gunohingizni kechiradi. Men sizlarning haqqinglarga Allohga istig'for aytaman. Albatta u o'zi mag'firat qiluvchi va rahimli zotdir dedilar. Falamma dakhalu ala Yusuf awa ilayhi abawayhi va qala dukhulu Misra inshaalloh aminin. Yusuf huzuriga kirgan chog'larida Yusuf alayhissalom ota-onalariga baland maqom qilib o'ziga yaqinlashtirdilar va Allohning xohishi ila Misrga omonlikda kiringlar dedilar. Va ota-onalari uchun katta bitta arsh, ya'ni taxt qurdilar. Ularni taxtga ko'tarib o'tkizdilar. Unga sajda qilib akalar parchalar yiqilishdi. Ey otajon, bu avval ko'rgan tushimning ta'biri. Robbim uni haqqa aylantirdi. Darhaqiqat u menga yaxshilik qildi. Meni qamoqdan chiqardi. Shayton men bilan akalarimning orasini buzgandan so'ng sizlarni biyodondan olib keldi. Albatta Robbim nimani xohlasa, o'shanga latifdir. Albatta uning o'zi bilguvchi va hikmatli zotdir dedilar. Qissaning boshida tushda boshlangan tush mana bu joyga kelganda haqiqatga ro'yobga aylandi. Haqiqati ro'yobga chiqdi. Bu sajda to'g'risida mufassirlarimiz uch xil gapni gapirishgan. Bittasi ular boshlarini ekib xuddi salom berganini singari ta'zim qilishganlarini aytishgan. Ikkinchisi ular barchalari shukr sajdasini qildi degan ma'noni aytishgan. Uchinchilari o'sha davrning shariatida inson insonni hurmat qilsa unga sajda qilishligi shariatlarda bor bo'lgan. O'sha sajdani qilishdi deyishgan. Bizning ummat Muhammad sallallohu alayhi vasallam ummatiga u inson insonga sajda qilishlik fiqhi nasx qilinganligini aytishgan. Mana bundan keyin Alloh subhanahu va taolo payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qissaning yakunini yetganligini, mana shunday qilib qissa oxiriga yetganligini siz ham ey Muhammad alayhissalom qancha urinmang, qancha harakat qilmang, biz xohlamagan insonlar iymonga kelmaydi baribir deb Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning tashvishlarini aratishligini va qissaning oxirida o'ziga yarasha har nasihatlarni qilganliklarini zikri kelgan. Inshaalloh taolo mana Yusuf alayhissalomning qissalari qisman muxtasar shaklda biz u qadar yorita olmasak ham imkon qadar qo'ldan kelgancha aytib berdik. Inshaalloh mana Yusuf alayhissalomning qissalari shu bilan nihoyasiga yetdi. Mana shu o'rinda Kanon xalqi Yaqub alayhissalom bilan birga 12 ta o'g'illari bilan kelib Misrga joylashib qolishdi. O'sha Musa alayhissalom Fir'avn bilan bo'lgan mujodalalarida nima uchun Musa alayhissalom Bani Isroil sifatida Misrda o'rnashganliklarining hikmati, kaliti mana shu joydan chiqadi. Yaqub alayhissalom tamomiy farzandlari bilan ko'chib borib Misrga joylashganlar. Keyingi avlodlar ichida yana podshohlar Fir'avnlashib, zolimlashib, o'zini xudoman deb e'lon qilganlarining voqealari keyingi o'rinlarda, ya'ni suhbatlarda inshaalloh taolo
Ko'ramiz. İnşallah bugün bu suhbatimiz mana Yusuf alayhissalomni inşallah tugatdik. 5 qismdan iborat bo'ldi. Bizda bir oz elektrigimiz kamroq shekillik tugab qolyapti batareykamiz. Modda o'chib qolishi mumkin. Suhbatimizni shu joyda inşallah yakunlaymiz. Menimcha savol javoblarimiz bo'lmasa kerak yo bormi? Bo'lsa savol javoblarga suhbat davomida ko'zimiz tushdi ba'zilariga. Javob berishga harakat qilamiz. Inshaalloh mavzu borasida mana Yusuf alayhissalomning qissalarini inshaalloh tugatib oldik. Kelajakda boshqa yana payg'ambarlarning qissalarida inshaalloh davom etamiz. Endi mavzuga aloqador savollar bo'lsa, o'tamiz savollarga. Hozir mana buni batareyka olyaptimi yo'qmi bizda? Hop, bismillah. Salom bergan birodarlarimizga barchalarga va alaykum assalom va rahmatulloh. Xo'p, Shodi Tavakkalov degan birodarimiz savol beryaptilar ekan. Mavzudan tashqari savol bo'lgani uchun uzr. Peshin namozini o'qigan odam asr vaqti kirib kelsa, avval peshinni o'qib, ya'ni peshinni sunnatlarini qo'shib o'qiydimi deyaptilar-da. Yo'q, ko'rinmayapti. Albatta, asr namozi kirib qolgan bo'lsa ham, peshinni avval o'qib olishlik afzal, o'zi o'qiyotgan bo'lsa. Lekin jamoatga borgan bo'lsa, jamoatda asr namozi kirib qolgan bo'lsa, avval asrni o'qiydi jamoat bilan, keyin asrdan keyin peshinni o'zini o'qiydi, sunnatlar o'qilmaydi. Qazo bo'lganligi uchun. Binyamin Netanyahuni Izroil premyer-ministrimi deyaptilar. Izroil premyer-ministri Binyamin Netanyahu to'g'ri, lekin biz aytayotgan Binyamin emas bu. Binyamin o'sha Yusuf alayhissalomning ukalarining nomidan qolgan Bani Isroil Yahudi qavmi doim bu ismni qo'yadi o'zlarini millatlari orasida. Binyamin Yusuf alayhissalomning ukasi deb javob beribdilar. Vohid Hasan degan birodarimiz musulmonlarda kam qo'yiladi bu Binyamin ismi. Payg'ambar bo'lmagan bo'lsalar kerak, asosan Yahudilarda bor. Binyamin ham o'sha payg'ambarlardan bo'lgan, Bani Isroilning payg'ambarlaridan bo'lgan. Avval suhbatlarda aytganmiz. Yusuf alayhissalomning barcha akukalari payg'ambarlardan bo'lgan. Kalom nafsi debdilar. Yusuf alayhissalomning haliga aytgan gaplarini aytdik. Falam yubdiha lahumni. O'sha aqidaga tegishli, kalom ilmiga tegishli gap u. Inshaalloh taolo mana laganbardorlik qilmaslik, shu odat ko'payib ketayotganligi, u haqida to'xtalib o'tsak, deydilar Muhammad Ali Usmonov. Bu yaxshi axloq emas. Saidxon Mamatxo'jayev aytayaptilar, Yusuf alayhissalom otalariga berib yuborgan kuylaklari nima vazifani bajargan? Vasilami yoki vositami? Albatta, bu vosita. Vasila ma'nosi ham bo'lishi mumkin, lekin u joydagi amirlar barchasi Alloh subhanahu taoloning vahiy bilan bo'lgan. Buni ilmiy tomondan ham Misrda bir katarakta bo'yicha doktor ilmiy ish qilgan, shu Yusuf alayhissalotu vasallamning kuylaklari Yaqub alayhissalomning ko'zini ochilishiga sabab bo'ldi. Bu sababga biz ilohiy vahiy orqali iymon keltiramiz, lekin sababning dunyo moddasi bo'yicha nimasi borki kuylakda ko'zga foydasi bo'lishi mumkin deb izlab kuylakda ter bor. O'sha ter orqali kataraktaga qarshi dori tayyorlash mumkinmi deb ilmiy izlanish qilib, ma'lum bir vaqtdan keyin
shunaqangi dori tayyorlagan, kataraktaga foydasi bor dori. Insonning teridan, o'zidan chiqadigan terdan ko'zning kataraktasiga qarshi ishlatiladigan dori tayyorlagan. Bu uchun Yevropalardan o'sha sertifikatlar olganligi to'g'risida ilmiy mo'jizalar haqida gaplar bor. Albatta bu Allohning irodasi bilan bo'lgan, aslini olgan paytimizda. Rasulxon Oppoqxonov degan birodarimiz, xorijdaman ustoz, juma namozida bular avvaliga 4 rakat sunnatni o'qishmaydi. Shunday ekan, avval o'qib olganim yaxshimi yoki keyinroq, rahmat debdilar. Avvalgi sunnat bor, dalillar bor. Siz o'zingiz avval o'qib olaverasiz. Kimdir uni o'qimasa, unga nisbatan adovat ko'z bilan ham qaramaslik kerak. O'qimasa o'qmayapti. O'zi farzini o'qiyaptimi? Bo'pti, lekin siz o'qib olsangiz sizga ham adovatdan qaramasliklari kerak. Mo'min Ergashboyev, assalomu alaykum do'stlar. Yusuf alayhissalom vafotlaridan keyin uni Izroil tomonlariga keltirib ko'milgan deganini eshitgandim. Rostmi? O'sha bu to'g'risidagi gapni Musa alayhissalomning qissalarida gaplashamiz. Musa alayhissalomni Misrdan chiqib Kanaonga kelishlari davrida o'sha Yusuf alayhissalomning qabrlariga borib u zotni olganliklari to'g'risida rivoyatlar bor. Xullas, mana inshaalloh suhbatimizni shu joyga yakunlaymiz. Savollarimiz ham tugabdi. Inshaalloh taolo mana Bomdotam xufton namozimiz ham vaqti kirdi. Alloh subhanahu taolo sizlarni ham ajratgan vaqtingizlarga barakotlar ato qilsin. Aytgan suhbatlarimizda xato, nuqson, kamchiliklarimizni o'zi afu aylasin. Barchalarimizni o'zini hidoyatda jamlasin. Fitnachi fasodchilardan Alloh taolo bizlarni uzoq qilsin, ularni o'zlariga o'zlarini ovora qilib qo'ysin. Dinga bo'layotgan, xizmat qilayotgan ahli ilm birodarlarimizni Alloh taolo xizmatlarini barakotli qilsin. Kim dushmanlik qilayotgan bo'lsa, o'zini musulmon deb turib, musulmonlar orasida fitna tarqatayotganlarni ham Alloh taolo o'zining bilgan muomalasi bilan muomalasini qilsin. Alloh taolo o'tgan ulamolarimizni rahmat qilsin. Men asosan qissani tafsiri Hiloldan qildim. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahullohning asarlaridan, shoh asarlaridan bu asarlari shundan ko'rib chiqdik. O'sha manfaatlar bo'lsa, duo umidida biz ham sizlardan iltimos qilamiz. Hazratimizni duo qilasizlar. Alloh taolo u zotni o'zining rahmatiga olgan bo'lsin va barcha o'tgan ustozlarimizni Alloh taolo o'zining rahmatida jamlasin. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi ta'ala va barakatuh.